Agar mana shu namozga erinayotgan bo'lsangiz, azizlar shu narsani bilaylikki, namoz o'qimayotgan odamga juda namoz o'qish qiyin ko'rinadi. Siz astoydil bu shayton shunaqangi bir nima olib keladi-da, astoydil Allohdan so'rang, ey Alloh, men ham seni bandayman-ku, namozni qila olmayotgan odam duo qiling. Ya Rabbi, men ham seni bandayman-ku, menga ham hidoyat ber, menga ham qo'rquv ber. Ertaga qiyomat kunida hisob kitobga o'zingni huzuringa borganda nima deb boraman? Qaysi amalimni ko'tarib boraman? Allohim, menga ham namozga baquvvatlik bergin, quvvat bergin, namozingni vaqtida ado qilishlikka Alloh o'zing himmat bergin deb so'rang va shu so'rash bilan billa himmat qiling. Ba'zi birlar aytadi, "Ha, Xudo insob berganda biz ham o'qiymiz" deydi. Xudo insob berganda o'qiymiz deydi. Siz suvni olib tahoratni qilib, joy namozi yozib turib, joy namozga turib sajda qilingchi, Alloh qaytaradimi ekan? Ro inson qaytaradimi? Hech kim qaytarmaydi. Faqat sizda himmat topilmayapti. O'shanga qasd topilmayapti. Qasd topilsa bo'ldi. Inshaalloh mana shu Allohni suyuk bandalarining safiga kirasiz.